ukam sizga pul jo'natmayotgan bo'lsa, bu ahvolda qanaqa qilib yashayapsiz? Oyi shashmang. Aytakam kelishini ham kutib o'tirmayman. Aytaman kartangizga pul tashlab yuboradilar. Hop. Nima? Men ham aytakamni shuncha oylarni xizmatini qilyapman-ku. Tashlasalar tashlabdi-da. Alo, Aysaka, yaxshimisiz? Tezda qilmadimmi? Nimaga, Lola, tezroq gapir. Hozir majlis boshlandi. Oyim kartalariga 2 million tashlab yuboring. Kechagina pul tashladim. O'shanga? Yana kerakda. Nima qilib tashlaysiz? Hozircha pulim yo'q. Tushlikka deb ozgina pul olganman xolos. Ha, tushunarli. Bu gapingiz bilan tashlamayman demoqchimisiz? Bergan pullaringizni minnat qilyapsizmi? Lola, Men hech narsani bilmayman. Yoningizda o'rtoqlaringiz bordir. Qarz olasizmi, boshqa qilasizmi? Tashlab berasiz gapdaman. bo'pti, sabr qilib tashladim. Yaxshi. Mening tezroq kerak ekan.